shamimning savoli shuki agar xristianlar yolg'iz Alloh taologa ibodat qilsalar va iso alayhissalomga ergashsalar ammo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ergashmasalar ular jannatga kiradilarmi demak agar xristianlar yagona Allohga ibodat qilsa va iso alayhissalomga ergashib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ergashmasa bo'ladimi deyilibdi aslo mumkin emas deb javob beraman bu xuddiki men ingliz tilini zo'r bilaman ammo alfavitni bilmayman deganga o'xshab qoladi juhanno xushxabarining o'n oltinchi bobida eslatib o'tilganki iso alayhissalomga bo'lgan ishonch men sizlarga yuboradigan ko'p narsalarim bor ammo hozir u chinakam ruh kelganda u uchun bardosh berolmaydi sizni barcha haqiqatga yo'naltiradi deb de, zikr qilingan iso alayhissalom hozir o'zi haqida gapirmagan bu yerda va injilda iso alayhisalom oxir zamon payg'ambarini kelishini aytgan a eski ahd va yangi ahdda payg'ambar muhammad sallallohu alayhi vasallamning kelishi haqida turli bashoratlar mavjud qur'onda 61 birinchi sura oltinchi oyatida aytiladi astaguzu billah iso ibn maryamning ey banu isroil albatta men o'zimdan oldin kelgan tavrotni tasdiqlash va mendan keyin keluvchi ahmad ismli rasulning bashoratini berish uchun alloh sizlarga yuborgan rasulman deganini esla u alarga haq bilan kelganda esa bu ochiq oydin sehrdir dedilar ahmad bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning boshqa ismlari bo'lgan ko'rdingizmi bular qur'onda ochiq oydin aytilgan shunday qilib allohga yagona ekanligiga ke iymon keltirgandan so'ng payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ke iymon keltirish kerak agar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ke iymon keltirmasa ular jannatga ke kira olmaydilar